nima qilasizlar? Qarshi bir ko'ryapmiz. Yo'q, ashqisizlar. Qanday gap? Men 5 ga berib turinglar-chi. Nima ish qilsan? Yo, pastda do'stlarim batda mehmon qilay. Sen kunda qarz olib og'aynilarga araqishib yuraveramsan. Bo'di qira qo'nqisa. Voy sen iyi kuni mendan 500 ko'y so'ramadingmi? Hozirgacha bermadan u aqmasa ag'inam deb. Ya senden pul sordum ha? Ha? Bir de 600 koy sorduk ha? O ag'in degan qo'rib yigilmaydi, nima qilmaysizlar tutmayapsan? Berib turinglar-chi, mehmon qilay. Kunda araqishib yurgacha. Ana qara. Ashlarda chiniqsang bo'lmamda. Baxsabichi yap. Piyozning posti to'la, ahmoqning do'sti deb. Sen qachongacha aqmas postimda yuraysan deyman. Lekin berib turinglar, yaxshi ag'in do'stlarim. Aqmaydi ular. Aqdo! Qanday aqdo? Hozir telefon qilib pul so'rab baqa, aqamdikan. Voy, men 5 ga berib turay. Sen yo'qmi? Dedim mana. Burada yembirsi var, bermiz. Ama minkoy ata, berib turay menga minkoy. Nima qilmaysan ga? Bi. Ko'rdingmi mana? Pul so'rab tursang, yo'q. Mehmon qilsam ham keldigan odamlar bular. Asqitatli ular emas, nimda qilsizlar? Telefon qilib mehmon qilaman degina, hozirlam keladi, ishlamsan. Tursa, tufaq baqaya kelamdikin. Voy, men bir adresni aytib bermayman, kelinglar men mehmon qilma. Kimlar edi? Aynı boş şu bana. Ama pul so'ragan qanday qilgan? Ular asqatli deyman, lekin bugun o'zlar ajab ichib kelibsizlar ya. Men ag'aylarim dedi. Sizlar ahmoq ekansizlar, ham sizlar o'lmayman, beshini yuyitaman. Qo'ng'isi nerede ular dedi? Sen dedingmi? Yo'q, sen dedingmi? Ulan ben dağdundaki kılım ha? Ben sen qo'ng'isi yomon turibdi, arqa eshildi. Abaytdim dedim o ahmoq ekan, o do'stlarim beshini yuyatib. Biz nerede ular dedik? Kechdi men mehmon qilay dedim ku. Orçam menden dedim-ku. Barak mı alay dedim o kanak bir mi sen ha? Shunday qizlar.